Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana mana shu o'tgan videoda Pavloniya edi, u sotildi. Mana tereklar ham bor. Mana shunaqa Pavloniya shu holatda mana shunaqa qilib klientlarga jo'natdik. Mana kanalimga obuna bo'lib podpisasi bo'lsanglar, hali ko'p videolarni ko'rishinglar mumkin. Mana terek ham bor. Terek qancha kerak bo'lsa, любом количество o'zimizni mirza terek, o'zimizni o'zbekchilik, o'zbek terega. Endi bu Pavloniya yangi. Mana balandligi. Buni texnический срез qilmaganmiz. Технический срез qilib aziz vatandoshlarga mana har xil ko'chat bor. Любом количестве bemalol zakaz qilsanglar. Mana u tomoni mana pitobnik, hozir yana katta pitobnikni videoga YouTube kanalga joylayman, uni ham ko'rishinglar mumkin. Bemalol aloqaga chiqinglar, telefon nomerlarini qo'yganman. Rahmat, sog' bo'linglar.